Sakina. 90-cı illərinin başıda həc ibadətəgi yollar açıldı. Məkkə və Mədinə şəhərlərgə 30-cı illərdə mühacir bolib ketkən yurttaşlarımız və ularının avladları o şəpəytlərdə Buxariylər yurtu vəkilləri bölmüş hacilərini özgəcə sağınçılar bilən kütüb alışardı. Özbekistanlıq hacilər cövləşkən mehmanxanələrgə ziyarət qılgəni ailəvi bolib kilişər, bazılar isə hacilərini öz xanadallarga təklif ham qılışardı. Men ham o'sha kezlari Allohning inoyati bilan haj ibodatini bajarish uchun bir guruh bilan O'zbekistondan jo'nadim. Makka shahrida bo'lgan paytimiz bir hamshaharimiz biz turgan mehmonxona binosi oldiga dasturxon yozib, dasturxonga bodom, qurt, asal va boshqa mayda chuydalarni qo'ya boshladi. "Aka, nima qilmoqchisiz?" deb qiziqib so'radim. "Hay endi uka, ham ibodat, ham tijorat deganlaridek az mastrikçilik uchun savdoda. Axir uydagilarga sovg'a tekinga tushsin dedim de, dedi. Akani bu ishlardan xijolatga tushdim. Axir aka katta bir kafeni boshlig'i bo'lsalar, nomlari taniqli akalardan biri edilar. Tovarlarga qiziqib odamlar to'plana boshladilar. Kimdir qurtni ushlab qiziqib ko'rardi, kimdir boshqa narsalarning narxini so'rardi. Shu payt bitta katta qora jip to'xtadi da, ichidan baland bo'yli Arablar kiyimidagi kishi viqor bilan tushib, akaning do'konlari oldiga keldi. "Vatandosh birodar, nima qilyapsiz?" deb o'zbek tilida savol berdi. "Hay endi, bekor turgandan ko'ra shu narsalarni sotib o'tiribman-da, harna dedim-da. Ey subhanalloh, hammasini men sotib olaman. Yig'ishtirib menga bering," dedi-da dasturxoni bilan ko'tarasiga oldi. "Ey baraka toping, narxini kelishmadik-ku aka. Mayli, kelishamiz, yana borma." "Bor, bor, yetmasa sheriklardan toptiramiz." "Borini olib chiqing." Aka ichkariga zippillaganlari chiqirib ketib, bir ozdan so'ng ikki chemadan olib chiqdilar. "Mana, hammadan yig'ishtirdim. Endi narxini kelsak bo'ldi." Xaridor haydovchiga arabchalab nimadir dedi. Haydovchi tezda mashinadan bir sumkacha olib kelib, xo'jayinga tutqizdi. "Keling, chetroqqa o'taylik," deb akamizni chetroq boshlab bordi da, sumkasidan bir dasta pul olib akani qo'llariga tutqazdi. Aka xursand bo'lib ketganidan pul bergan kishiga egilib qulluq qilib minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lganda, haligi kishi akani ikki yelkalaridan tutib qaddilarini tikladi da, "Siz Buxoriylar avlodisiz. Egilmang. Qaytib bunday egilishni takrorlamang," deb bag'riga bosib yig'lab yubordi. Hammamizni ko'zimizga yosh keldi. "Kishi biz tomonga keldi-da," dedi. "Aziz vatandoshlarim, qaytib bunday qila ko'rmanglar. Ammo oldida sigaret chekmanglar. Bu yerni xalqini Buxoriy yurti odamlarga nisbatan salbiy fikrga kelishiga sabab bo'lmanglar. Inshaalloh yana ko'rishamiz." Sotib olgan narsalarni sal narida turgan ajnabiy ishchini chaqirib berib yuborib, o'zi yana mashinasida tezda ko'zimizdan g'oyib bo'ldi. Aka esa xursand edilar. Makkalik millatdoshini bizga aytgan gaplardan bexabar. "Voy, bilganimda ko'proq olib kelardim-a," deydi. Eng xijolatli holat qaytayotganimizda aeroportda bo'ldi. Zamzam suvi tekin bo'lgani sabab hamma ikki donadan katta idishlarda o'zi bilan olgan va sovg'a salomlar ham shuncha edi. Bir payt aeroport hududiga katta yuk mashinasi kelib to'xtadi. Yuk mashina ortidan esa avvalda biz ko'rgan qora jip to'xtadi-da, ichidan o'sha mehmonxona oldida biz bilan ko'rishgan o'zbek kishi tushdi. Hammamiz bilan xayrlashar ekan, "Azizlar, shu mashinadagi arzimas hadiyamizni qabul qilinglar. Keyingi safar inshaalloh bundan-da yaxshiroq kutib olishga harakat qilamiz," deb sal nariroqda turgan arablar tomonga ketdi. Yuk mashinasida shaffof paketlarda adyol ko'rpa ekan. Haydovchi o'sha yerlik o'zbek shekilli sof o'zbek tilida, "Aziz hojilar, hammaga bittadan beriladi, kelinglar," dedi. "Ana endi bizni hojilarni tomosha qiling." Erkak ayol birdaniga mashinani o'rab, "Hoy, meni sherigim hojatda edi, ikkita berib yuboring. Qari onam uyda qolganlar, tabarruk qilib beradilar, duo qiladilar, o'shalarga ham bering. Uyda kasal otamga ham bitta qo'shib bering, savob bo'ladi." Qisqasi,
Kimdir nimanidir bahona qilib, 2-3tadan qo'ltiqlagancha boshlanib qolgan ro'yxatdan o'tishga shoshila boshladi. 3-4 kishi bilan bo'lgan to'polon shovqinlardan xijolat qilib, bir chetda kuzatib turishdan boshqa ilojimiz qolmagandi. Tashqariga qarasak, hamyurtlarga, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi buxoriylarga sovg'a bergan kishi tez-tez yurib mashinasiga o'tirdi-da ketdi. Ketuvchilarni ro'yxatga olish yo'lagida esa odatiy hol. Ya'ni bir to'p bo'lishib, men tezroq o'tay qabilida navbat talashar, aeroport stullari atrofida ortiqcha yuk bo'lishdan erinib, qoldirilgan zamzam suvlar idishlarda qolib ketgandi. Eh, qisqasi o'sha yerda ham o'z imzolarimizni qoldirib, yo'lga chiqdik. Bu ko'ngilsiz voqealarni oqlash uchun birorta arzirli bahona ham topa olmadim. Ammo samolyotda qaytar ekanmiz, ko'p adyol olganlar o'zlarini uddabronliklardan og'izlari quloqlarda tirjayganlaricha bir-birlariga gap maqtanishar edi. Qachon xalq bo'lasan, ey olomon ilm deb hayqirgilarim kelib ketgandi. Shunaqa gaplar. Muallif Zulfiya Mahmud.